Ya mo'yining qisvadir, o'lib qoladi ana, voy. Oddiy fuqarolarni tibbiy niqob taqmagani uchun kuch ishlatib jarima solayotgan yoki organ xodimlari talablariga bo'ysunmadi degan ayb bilan 15 sutkaga qamayotgan ichki ishlar organi rahbarlaridan biri soxtakorlik bilan qo'lga tushdi. Ijtimoiy tarmoqdagilar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tibbiy niqob taqmagan ichki ishlar organ xodimlari suratlariga maxsus dasturda tibbiy niqob ulab qo'yilganini fosh qildi. Yashnobod tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Tohirjon Zuparov muhtoj oilalarga yordam tarqatayotgani to'g'risidagi xabarda Zuparovga maxsus dasturda niqob taqilganini payqash mumkin edi. Ayniqsa podpolkovnik Zuparovning oynaga tushib turgan aksi uning yuzida niqob yo'qligi va niqob keyinchalik suratga yopishtirib qo'yilganini tasdiqlaydi. Yashnobod tumanining ayrim hududlari koronavirus tarqalishi bo'yicha qizil hududga kiritilgan bo'lishiga qaramasdan organ xodimlarining kasallik yuqtirishda eng zaif qatlam bo'lgan qariyalarning uyida tibbiy niqobsiz yurishi va boshqarmaning ko'zbo'yamachilik qilishi e'tirozlarga sabab bo'ldi. Karantin qoidalariga amal qilinishini nazorat qilishi zarur bo'lgan, bevosita bunga javobgar bo'lgan Yashnobod tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Tohirjon Zuparov va uning bir qancha hamkasblari karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzib, jamoat joyida himoya niqobisiz, fuqarolar bilan ijtimoiy masofa saqlamagan holda boshqalarga kasallik yuqtirish ehtimoli bilan harakat qilmoqda deb yozadi Olimjon Haydarov. Turli platformalarda 200 mingdan ortiq o'quvchisi bor troll.uz iqtisodni shunday Photoshop qilish kerakligini kinoya qildi. Oddiy rasm oynadagi aksga e'tibor berguncha, o'zi barcha rasmlardagi niqoblar Photoshoplangan. Keling, zo'r iqtisodiyotni Photoshoplaylik deydi u. Olimjon Haydarov ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i kasallik yuqtirish ehtimoli bilan harakat qilishdan tashqari ko'zbo'yamachilik qilib xalq va rahbariyatni aldaganini yozdi. Bu kamlik qilgandek jamoatchilikni bevosita ichki ishlar vazirini, maxsus komissiya rahbari, bosh vazir Abdulla Aripovni, prezidentni, xalqni aldab maxsus kompyuter effektlari, Photoshop yordamida rasmlarni o'zgartirib, maska taqib rahbariyatiga jo'natishmoqda, ijtimoiy tarmoqlarga joylashmoqda. Qonunlar faqat oddiy odamlar uchunmi deydi u. Xabarni joylagan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati gazeta.uz saytiga rasmlar maxsus dasturda chizilganini tan oldi. Oldin suratlarni boricha maskasiz yoki biroz yuzdan tushgan holda chop qildik. Salbiy izohlar bo'ldi. Shu kabi munosabatlardan qochish uchun afsuski niqoblar chizilgan. Bu xato edi. Xodimlar bilan suhbat o'tkazildi degan matbuot xizmati. Keyinchalik ushbu xabar va suratlar Ichki ishlar bosh boshqarmasi saytlaridan va ijtimoiy tarmoqlaridan olib tashlandi. Ijtimoiy tarmoqdagilarning yozishicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi bundan oldin ham tibbiy niqoblarni chizish bilan shug'ullangan. Suratlarda tibbiy niqob maxsus dastur orqali tahrir qilib qo'yilganini payqash mumkin. Oldinroq BBC ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati o'quv mashg'ulotidan olingan suratni jihodchilar guruhini ushlash deya talqin qilib soxta xabar tarqatganini yozgandi. O'zbekistonda koronavirus pandemiyasi sabab jamoat joylarida tibbiy niqob taqish majburiy qilib qo'yilgan. Ushbu talabga amal qilmagan oddiy fuqarolarga 250 ming so'mdan 1 million so'mgacha jarimalar yozilmoqda. Karantin tartibida amal qilinyapti shaharda. To'g'ri. Men mashinaning ichidaman. Men uyimda maska taqmayman. Hatto ko'chada yuribsiz, to'g'rimi? Ko'cha qayer? Ko'chada emas. Jamoat joyida yuribsiz. Maska yaxshi taqib qo'ying, bu yerda shuncha Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mana bu videoda yuzidan tibbiy niqobi ko'rinib turgan kirakashni ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimi majburlab olib ketishga harakat qilayotgani aks etgan. Oddiy odamlarning aralashuvi bilan fuqaroni ushlashning imkoni bo'lmagan. YouTube'dagi Bahodir Brat kanal adminiga gapirgan kirakash Mirzabekning aytishicha, yuzida tibbiy niqobni bo'yniga tushirib yo'ldan o'tayotganda unga jarima solishmoqchi bo'lgan. Janjal bo'lgan sabab men yo'lning u tomoniga mashinani qo'yib, men o'zim yo'lning bu tomoniga o'tganda mani oldimdan kamera bilan chiqishdi. Shunaqa sen maskangni taqmagansan deb menga senga ishtirob solamiz, ishtirob yozamiz deb menga aytdi. Men maska bor-ku, maskani mo'ynimda maska turibdi. Mo'ynimdan ko'tarib burnim ustiga yopdim maskani. Shunaqa kechirim so'radim. Aka, kechirasiz, bir
bir maddaga uzun endi bilmaslik bo'ldi, tushib ketgan shahar mo'st maska deb aytsam 30 minutgacha ulama tushunmadim, qalagancha quruv deb mashinaga o'tir, men senga hozir yozish taraf yozaman, unaqa bir martaga kechiring desam tushunmaydi, qo'ldan suyurib netdim, men qo'lni yubor, xo'p boraman desam tushungancha qo'lni qayirib mo'yindan bo'lib dem jetib qoldi, mo'yinda maska bor-ku, maska mo'yinda maska qism manga havo yetmay u yerda men nega havo yetmay bunitib qoldim-da, shundan keyin yerga yotqizib qo'lini qayirib. Mirzabekning aytishicha organ xodimlari unga kuch ishlatishgan vaqti qo'li chiqib ketgan, niqob taqmagani uchun ma'muriy jazoni to'lagan Mirzabek ayni damda qo'li tuzalishini kutib uyida ishsiz o'tirmoqda. Mirzabekka o'xshash krakash ishchi kabi oddiy fuqarolar tibbiy niqob taqmagani uchun kuch ishlatilib jarimaga tortilayotgan bir vaqtda tibbiy niqob taqmayotgan organ xodimlari, amaldor yoki davlat xizmatchisiga jarima solingani haqida xabarlar chiqqani yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda amaldorlarning niqob taqmaganligini tasdiqlovchi ko'plab suratlarga duch kelish mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev shu vaqtgacha jamoatchilikka biror marta tibbiy niqob taqib ko'rinish bermagan. Davlat rahbarining har bir chiqishida uning tibbiy niqob taqmaganini ko'rish mumkin. Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev oldin ham niqob taqmagan holda tushgan surati tarqalgan edi. So'x voqealaridan keyin qirg'izistonlik hamkasblari bilan uchrashuvda O'zbekistonning bir yo'la 3 yuqori lavozimli mas'uli tibbiy niqobsiz o'tirgan surati tarqaldi. Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev, bosh vazir Abdulla Aripov va Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Abdusalom Azizovlar ijtimoiy masofa saqlamagan holda tor chodirda tibbiy niqob taqmasdan uchrashuv o'tkazgan. Ushbu mansabdorlarning karantin talablarini bajarmagani uchun jarimaga tortilgani haqida xabar berilmagan. Maxsus dastur orqali niqob taqtirilgan ichki ishlar xodimlari va mansabdorlarning ham jarima to'lashi hali aniq emas. Turol.uz sahifasi O'zbekistondagi qoidalar faqat qora xalq uchunmi deya savol bermoqda. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari niqobsiz rasmga tushganini tan oldi va bu xodimlar bilan suhbat o'tkazildi. Oddiy xalq niqob taqmasa qo'li qayrilib avtobusga tiqiladi va jarima yoziladi. Boshqa davlatlarda hatto prezidentlar shtraf to'layapti. Bizdagi qoidalar esa faqat qora xalq uchunmi deydi Turol.uz. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh G'iyosov so'nggi holat bo'yicha vazirlik munosabat bildirishini ma'lum qildi.